Qaynoq. Bu Somsalar qaynoq, ana bola naynoq, somsalar chakana, yonida pakana, bir xillari pacho, olmaganmini acho. Somsani uzating, mashinani kuzating. Voy vo, mashinalar dayvo, teylari balon, ichlari salon, ichlarida rep, orqasiga tep, rangi oq, bola chaqangni boq. O. Qancha bo'ldi? O? Telefon ishlaydimi, tishlaydimi? A? Rasmda ot, joyida qot, uyga borib yot, aka. Rangi qizil, soqqaga cho'zil, aka. Bu tindiradimi yo mashinaga mindiradimi, a? Oldiradi ham teptiradi. Mana simlar расчёт, insta зачёт. Bo'pti, xayr, mashina bozorda sayr. Kel dedim, aytoringlar, сдача ni qaytaringlar, ha. Chirti Nechta? kam bo'ldi. Biri uch bo'lishi kerak edi. Nima beryapsiz akam? Shirin gap bo'lyapti. Sizga qancha bo'ladi? Ha? 200 so'm bo'lishi O, kerak. qonni och, yo'ldan qoch, o. Mana rasmda tigr, egasi yigir, okasi ko'la, xotini o'la, bular Ivan, yotadigan joy divan. Senda hozir bilan расчёт da insta зачёт, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi. Orqadagi bola o'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. O, zo'ri keldi.